Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. Bu videomizda hozirgi kunda reytingi baland 8 ta aktyor va aktrisalarni sizlarga tanishtirib o'tmoqchimiz va ular haqida bir qancha faktlar keltirmoqchimiz. Oxirgacha ko'ring va so'nggi ma'lumotlarga ega bo'ling. Birinchisi, Qadam serialidagi kumush obrazidagi Kamila Gimandinova. U serialda ruscha aksent bilan so'zlashgani bois ko'pchilik e'tiborini jalb qildi va o'z muxlislariga ega bo'ldi. Uy hayvonlaridan mushukni juda yoqtiradi. Uning hobbilaridan biri qo'shiq kuylash. Pianino va gitara chalishga ham qiziqadi. Ikkinchisi, Muhammadali Aliyev. Qizil rangni yoqtiradi. Go'sht, pishloq va pomidorni sevib iste'mol qiladi. Hobbisi rasm chizish. Uchinchisi, bir kami to'lmagan dunyo serialidagi Aziza Nizamova. 5 tilni mukammal biladi. 2020-yilda Aziza ispan tilini o'rganishni reja qilgan. U Nihol mukofoti sovrindori. 4-inchisi, Jon Malikov taxallusi bo'yicha tanilgan Jahongir Abdumalikov. Koreyada va qo'shni davlatlarda ham faol model bo'lib qatnashgan. Ko'pgina namoyishlarda chiqishlar qilgan. Masalan, Markaziy Osiyo yulduzi, Osiyo model festivali, xalqaro qiyofa festivali va boshqa festivallarda qatnashgan va ko'pgina sertifikatlarga ega bo'lgan. Qirg'izistonda xalqaro qiyofa festivalida 1-chi o'rin olgan. 5-inchisi, sobiq million jamoasining a'zosi Durdona Qurbonova. U tabiatan quvnoq, ochiq va ko'ngli bo'sh qiz. Uyquni yaxshi ko'radi. Go'sht kam iste'mol qiladi. U plastik operatsiyaga o'zini muhtoj deb bilmaydi. 6-inchisi, yosh bo'lishiga qaramay rejissyor bo'lib tanilgan Shahzod Sultonov. U maktab davrida Qashqinlar makoni serialidagi Po'lat Alandarga muxlis bo'lgan. Hamma rasmlarini sotib olib yiqqan. Hozirgacha u bilan rol o'ynash orzularidan biri. 7-inchisi, bir kami to'lmagan dunyo serialidagi Zuhra rolidagi Kamola Kenjayeva. U erkak, shaddod, aytganini qildiradigan, tishlagan joyini uzvormaydigan, o'zini xafa qildirib qo'ymaydigan, o'z qadrini juda baland biladigan, o'ziga juda ishongan, mag'rur va injiq qiz. Men doim insonlarning go'zal fazilatlarini izlashga harakat qilaman, deydi u. Kamola she'r yozib turadi. 100dan ortiq she'rlari bor. 8-inchisi, Munisa Rizayevaning Ovuna klipidan keyin mashhur bo'lgan Shohrux Hamdam. U uchuvchi bo'lishni orzu qiladi va shu sohada o'qishni ham reja qilgan. U romantik inson, ammo hozirgi kungacha hech kimni sevib qolmagan. Orzularidan biri nosog'lom insonni rolini o'ynash. Tarixiy obrazlardan esa Jaloliddin Manguberdini. Bu ijodkorlarga yuqori cho'qqilarni egallab yurishni tilab, biz videomizni yakunlaymiz. Biz albatta sizning fikringizni inobatga olamiz. E'tiboringiz uchun rahmat.